Salom chaqqonkalarim, bugun sizlar bilan polvonli o'g'limiz uchun viqorli va savlatli tort qilinish jarayonini ko'rsatib bermoqchiman. Bu klientlarim уже bir 8-mi, 9-chi tort zakaz qilishligisi. Mana shu yerda sizlar sevgan jarayon shipaq-shipuqlarim bilan mazza qilib shipillatib yaxshilab podmastika ganajimizni yaxshilab chiroyli qilib surib oldim va o'zim men dahoman deb turdim, keyin bo'ldi nasibachiga o'zingga ke hali ishlarimiz ko'p, keyin bemalol o'tirib kofe ichishga vaqtim bo'ladi dedim. O'qlovimni olib shu ish qilishga tushib ketdim. Keyin bo'lsa arxitektorligim esimga tushib qoldi. Chizishga tushib ketdim. Mana ko'rib turganingizdek, konditer faqat konditer bo'lib emas, nechtadir kasblardan ham xabardor bo'lishi kerak bo'ladi. To'g'rimi, konditer dugonajonlar, agar meni videomni ko'rib turgan bo'lsanglar, mana shunaqa mehnatkash, nechtadir kasbga ega konditer dugonaligi bu videoni yuborib qo'yinglar. Mana viqorli 2 etajli juda ham go'zal bo'lgan tortim o'z nihoyasiga yetyapti. Qizchajonlar, bu tortimiz egasi Pahlavondek o'g'limizning ismlarini nimaga kim o'qiy oldi? Videoda ko'rib o'qiy olgan bo'lsangiz, kommentariyga yozib keting. Mana shu dekorni qilishda qiynalmaysizlarmi? Qiynaladigan dugonanglarga jo'natib qo'yinglar, menga obuna bo'linglar, tortimizga baho beringlar.